Qadrdonlar, assalomu alaykum. Bugun 2025-yil 25 oktyabr, soat 23:00 ekan. Men qaynotam uyga пешком ketyapman. Nima qilaylik? Buxoro shahriga xush kelibsiz. Welcome, Buxoro. Qadrdonlar, like bosamiz, Xudo xohlasa. Videolarning hammasi istoriyada bo'ladi. Istoriyaga kirib ko'ringlar. Hammasi istoriyada. Qayerga yuryapmiz, qayerda to'xtayapmiz, hammasi istoriyaga qo'yapman. Yo'l yo'l yo'lakay ko'rishib ketamiz kim bo'lsa. 95lik 088 54 55 nomeri. Salomat bo'linglar. Like'ni bosamiz.